Men qo'limda qirtim bor-da. Nimam bor? Qo'limda qirtim bor. Qirtim nima u? Qirt bor-ku, ana o'zi bilan ham o'zi uxlab tirkaganda jeydi. Qirt yeganmisiz? Yo'q. Chakkidan bo'lgan qirt bor-da menda. Xo'sh. Shunga dariga ozroqgina pul kerakda, menga yordam qilib turalasizmi puldan? Qancha kerak? Uncha ko'p emas, bir 80 million yetadi-da. 80 million? Ha. Bitta mashinam olib olaman-da. Kelib mana topdingizmi 80 millionga? Yo, o'zingiz so'rangizda qancha deganingizni aytyapman-da, bitta mashinam olib olaman-da, olib. Anaqa qilib ortqaniga olib olaman-da, shunga. O'sha mashina menga olib beringlar. Mashina yo'qmi? Yo'q. iPhone kimniki? Maniki? Agar bir ko'rishda sevgi bor desa ishonasizmi? Yo'q. Men ham shunday deyman-da bachalarga, lekin Mejoshni ham taniysizmi? Kimmi? Mejini, Kim u? Meji Isuzu, Meji Isuzuchi. Yo'q. Tanimaysizmi? Yo'q. U ham bir ko'rishda sevgi bor deb shu kuni Malubani yaxshi ko'rib qoldi. Qora Maluban. Ha, unaqalarni bir ko'rishda sevsa bo'ladi. Malubani sevsa bo'ladimi? Ha? U bo'lmaydi, uni Rami ham yaxshi ko'radi, bizlardan 95 Rami ham. Men ham yaxshi ko'rib qolsam bo'lmasmikan? Menimi? Malubani. Ha, Malubani. Yaxshi ko'rasiz Malubani. Ha. Bizlar uyda jintiramiz bor. Nima qiling? Xo'sh. Agar uylanaman desangiz shuni beraman sizga. Maluba qiling o'shani. Uylanaman. Yo, Maluba ham olamiz. Bir Erga tegmayman, uylanaman. Qizlar uylanadi, aytmoqchi erga tegmaydi. Qizlar erga tegadimi? Nima qilaydi? Xuddi shunaqa. Bo'lmasam ozroqgina bo'lsa ham pul berib turing, men qarang, men hazillashaman, ana shu kuldirib, kuldirib keyin haqiqat aytib qo'yaman-da, duo qilaman-da, bitta duo qilib Qanaqa qo'yaman. duo qilasiz? Meni bobom juda katta duokashdan bo'lganda, go'rkalarni ham duo qilib jig'ib tashlaydi duo qilsa, duosida. Aha. Shunga 200 ming berib turing, men telefoningizni ham bir kunga berib turmaysiz, подарка qilib, men oshnalarga maqtanaman-da, iPhone oldim. Yo'q, lekin. Ha, ber. Telefon. Ha, bitta. Akangizga qilmadingiz-ku. Akam nomeri sizda yo'q-ku, 46 14 oxiri telefon nomerini. Ha, siz yoddan bilmaysizmi? Yo'qda, siznikidan chiqmaymi oxirini tersa? Yo'q. Qayerdan chiqsin manda? Hammaniki oxirini tersa chiqadi-da, shunga so'ravdim-da, chiqaman Endi deb. Akangizni man tanimasam uzr, man telefonimni nomeri chiqmaydi. Otingiz kim sizning? Tigritsa. Yo'lbars? Yo'lbars. Tigrsa yo'lbarsda, to'g'rimi? Biz aqshda hamma yo'lbars dedi, keyin kichik dedi, tigrdi. Bo'ri ham bo'ri ham demaysizlar sizni? Ha. Boshqa oiladan u. Ha. Pul berib turasizmi? Hay. Ha. Hazillashib hazil nima qilamanda men shunday o'zim mana o'zim mana o'zim keyin yo ayirib qo'ydingizmi 200 mingni? Ha, 200 ming ayirib qo'ygandim. Bo'ldi, endi otingizni ayting, bitta duo qilay. Tigrcha. Tigrcha? Ha. Yo, pasportda otingizni ayting. Tigrcha. Tigrchaga, tigrcha menga 200 ming berdi. Tigrchaga har doim hamma beraversin, to'ymasin tigrcha, ko'zlaridan yosh kelmasin, uxlaganda ham, tishida ham men chiqayin, faqat muhabbatga ko'ngil qo'ygan ko'zlar og'rimasin, oriqdan oqqan suvlardan ko'z yoshlar qo'shilmasin, tovuqlari tuvaversin tigrchaning. Tovug'ingiz bormi? Yo'q. Qo'chqoringiz-chi? Yo'q. Ha, bo'lmasam sut berib tursin, sigiringiz bormi? Sut beradigan? Yo'q. Sutingiz ham yo'qmi? Yo'q. Suti ham yo'q ekan, sigir, bitta sigir olsin, puli ko'p qilyapsiz-da. Iloji yo'q. Eshagingiz bormi? Davom qildiring. Yo'q. Bitta hangi eshak bersin sizga. Otim bor lekin. Ha? Ot. Nima oti? Otim bor, ot. Ha, oti ham ko'payib ketsin, har doim muhabbatdan uzoq bo'lmasin, ko'zi yoshlanmasin. Muhabbat menga so'rang, otimga nima qilasiz? Muhabbat Ha, so'rang. muhabbat kelsin tigrchanikiga, keyin bir kun yotib qolsin muhabbat tigrchanikida. Sizga yotib qolsinmi? Bir kun nima qilaman? Men umrbod yotib qolsam bo'laveradi. Ha, umrbod muhabbat tigrchanikida qolg'in. Iloyim tishlaringiz oqlig'i bilinib tursin, ko'zlaringizdan yosh chiqmasin, har doim o'ynab kulib yuring. Sizga sizda yaxshi odamlar ko'paysin. Faqat jilamang. Qiz bachchaga jilash yarashmaydi. Qiz bachchani jilatganlar iloyim qo'llari sinib o'lsin. Amin, Allohu akbar. Shunday bo'lsin. Rozimisiz? Roziman. Qarang, bu prank etdi kameraga. Xafalanasiz, sizlar qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Mana pulingiz qaytarib oldik. Rahmat. Boyadan beri ovotim. Ha, ha. Yaxshi emas, lekin.